Ассаламу алейкум. Мен Кокон Давлат Педагогика институты, тарих факультеты, тарих окутуш методикасы юнолуш 201-чи гурух талабасы Атахонова Ситора. Мана барчаңызга маълум ки, бутун дунё бўйлаб бугунги кунда COVID-19 номи билан аталган коронавирус пандемиясининг тарқалиш жараёни кундан-кунга авж олиб бормоқда ва шу муносабат билан кўплаб мамлакатларда, шунингдек бизнинг юртимизда ҳам карантин жори қилинди. Ҳамда фуқароларнинг соғлиғини ўйлаган ҳолда ko'plab muassasalar, shu qatori ta'lim muassasalari ham vaqtinchalik karantin kunlari munosabati bilan yopildi. Lekin bu ta'lim jarayonlarining to'xtab qolishiga ta'sir qilgani yo'q. Bugungi kunda barcha ta'lim muassasalari o'zlarining rasmiy saytlarida masofaviy, ya'ni onlayn ta'lim tizimini yo'lga qo'yishdi. Va bugungi kunda biz talabalar ushbu rasmiy saytlarga kirib, o'zimizga kerakli fan bo'yicha materiallar, video darslar, taqdimotlar va shu kabi turli xil elektron kitoblar bilan tanishib, darslarimizni muntazam ravishda qilib bormoqdamiz. Ya'ni biz o'zimizga berilgan dars jadvali orqali saytlarga kirib, misol uchun bizning institutimizning rasmiy sayti hisoblangan Moodle KSP.uz saytida hamda TDBU.uz saytlari hamda EDU.uz saytlari orqali o'zimizga kerakli bo'lgan fanlardan darslarni ko'rib bormoqdamiz va fan o'qituvchilarimiz joylashtirib borayotgan mavzular va ulardagi savol va topshiriqlarga iloji boricha javoblarni yozib borishga harakat qilyapmiz. Mana misol uchun institutimizning rasmiy sayti hisoblangan Moodle KSP.uz saytida barcha talabalar uchun hatto kurslari, yo'nalishlari bo'yicha alohida video darslar tashkil qilingan va unda fan o'qituvchilari o'zlarining talabalariga maxsus login parollar orqali muntazam ravishda kirib borishini kuzatib turishibdi va u yerda kerak bo'lsa berilgan savol va topshiriqlar javoblarini yo'llagan talabalarni rag'batlantirib, baholarni qo'yib borishmoqda va bu albatta o'qish jarayoni, ya'ni ta'lim jarayoni boshlanganda barchasi inobatga olinadi. Bundan tashqari bo'sh paytlarimizda turli xil badiiy kitoblar va darslar, ya'ni fanlarimizga oid ilmiy kitoblarni ham o'qib chiqmoqdamiz. Va mana hattoki kuni kecha 3-aprel kuni yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyev boshchiligida koronavirus pandemiyasi keltirib chiqargan inqirozga qarshi kurashish sharoitida tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash bo'yicha videoselektor o'tkazildi va bunda biz talaba yoshlarga ham prezidentimiz murojaat qilib o'tishdi va bunda aytishdiki, uyda vaqtingizni bekor o'tkazmang, onlayn darslarni qunt bilan o'rganing, kitob o'qing, bilimingizni oshiring, badan tarbiya hamda jismoniy tarbiya mashqlarini umuman kanda qilmang, ya'ni qoldirmang deb aytib o'tishdi. Biz esa albatta ushbu aytilgan so'zlarga umuman befarq qolmagan holda albatta ushbu onlayn darslarni muntazam ravishda kuzatib borishimiz, fanlarni o'zlashtirishimiz kerak. Chunki karantin tugagandan so'ng ta'lim jarayoni boshlangan, barcha uyda olgan bilimlarimizni, ko'nikmalarimizni albatta amalda isbotlashimiz kerak.